zakovat bugun shunchaki klub emas. Oldimizga qo'yilgan maqsadlarni amalga oshirish va mamlakatimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish yo'lida yakdil to'laqonli harakatga aylandik. Nafaqat bilimdonlar imijini zamonaviy va jozibador qilish, balki mamlakatimiz yorqin kelajagini faol bunyodkorlarga aylanishni o'z maqsadimiz deb bilamiz. Klubimiz zukkolar, novatorlar va bunyodkorlar makoni. Barkamollikka intiluvchilar uchun uchrashuv joyi. Yurtimizning barcha hududlaridagi yoshlarning intellektual qobiliyatlarini aniqlash va rivojlantirish harakatimizning asosiy maqsadidir. Javoblari to'g'ri lekin. Zakova har bir o'zbekistonlik uchun o'z ustida ishlashga tayyor bo'lgan har bir maqsaddoshimizga muvaffaqiyat sari ildamlashda yelkadoshmiz. Nafaqat aqlli, balki muvaffaqiyatli bo'lish. Bu dunyoni anglash, muloqotga kirishish qobiliyati, empatiya va amaliy ko'nikmalar deganidir. Shuning uchun biz intellektning har qanday shaklini rag'batlantiramiz. Harakat ishtirokchilari nafaqat yangi bilimlarni egallashi, balki shaxsiy va professional jihatdan rivojlanishlari uchun imkoniyatlarga ega bo'lishi yo'lida barcha sharoitlarni yaratamiz. Nafaqat yangi bilimlarga ega bo'lish, balki ko'nikmalarni rivojlantirish. Intellektni foydali ishlarga safarbar qilish zarur. Yoshlar o'zlariga kerakli tadqiqotlarni o'tkazishi, yangi g'oyalarni o'rganishi, ularni amaliyotga ko'chirib, jamiyat taraqqiyot yo'lida ishlatishi uchun kerakli barcha sharoitlarni yaratish asosiy maqsadlarimizdan biridir. Nafaqat nazariya, balki amaliyot ham. Dolzarb mavzularni muhokama qilish va foydali kontent yaratish orqali ijtimoiy muammolarni tushunish va hal qilishni o'rganamiz. Bu esa oxir-oqibat yurtimizdagi har bir insonning hayotini yaxshilashga ko'maklashadi. Nafaqat o'zimizning, balki boshqalarning hayotini ham yaxshilash. Klubimiz mamlakatimiz uchun sabr-toqat, bag'ri kenglik, bir-birini tushunish va tenglik ramziga aylanishga tayyor. Nafaqat yangi bilimlar, balki tushunish va qo'llab-quvvatlashni o'rganish. Biz a'zolarimizning har birini jamiyatimiz hayotida faol ishtirok etishga chorlaymiz. Bu nafaqat intellektual o'yinlar, balki volontyorlik, jamoatchilik tashabbuslari va loyihalaridagi ishtirokni ham nazarda tutadi. Islohotlarni qo'llab-quvvatlash barobarida islohotchiga aylanish. Klubimiz faoliyati O'zbekistonning xalqaro maydonidagi imiji mustahkamlanishi va yaxshilanishiga hissa qo'shishiga intilamiz. Vatanimizni manfaati uchun harakat qilamiz. Axir faoliyatimiz aynan zamonaviy o'zbekistonlik qiyofasini shakllantirish, mamlakatimizning madaniy boyliklari, tarixiy merosi va innovatsion salohiyatini namoyon etuvchi kontent yaratishga yo'naltirilgan. Nafaqat o'zimiz, balki mamlakatimizni ham targ'ib qilish. Zakovat nafaqat bilimdon, balki turli sohalar bo'yicha mutaxassis sifatida namoyon bo'lishda yordam bera oladi. Matematik va statistika sohasiga juda ham qiziqqan edim. Klubimizning muvaffaqiyatli ishtirokchilari talabgir, qimmatli kadrlar bo'lib yetishishiga erishishni istaymiz. Nafaqat bilimdon, balki mutaxassis ham bo'lish. Direktordan tortib yangi a'zolarimizgacha yuqorida keltirilgan tamoyillarga amal qilgan holda istiqbol uchun birdek imkoniyatga egadirlar. Odam shuna qilib tushadi, o'rganadi. Nafaqat boshqarish, balki amal qilish. Biz Zakovat intellektual klubining bilimga chanqoq, innovatsiyalarga intiluvchan a'zolari. Jamiyatimiz va vatanimiz taraqqiyoti yo'lida birlashdik. Biz ushbu harakatning bir qismi ekanligimizdan g'ururlanamiz.